Yaqında Akfa kompaniyasi tomonidan katta bir loyihaga qo'l urildi. Ushbu loyihaning nomi Akfa Business Klubi deb nomlanadi. Ushbu loyihadan asosiy maqsad Akfa Sex rahbarlarining biznesini rivojlantirish, ularni zamonaviy bozorga moslashtirish, yangi tizimga o'rgatish, savdo hajmini oshirishda amaliy yordam berishdan iboratdir. Bugun mazkur loyiha doirasida Farg'ona viloyatidagi Akfa hamkor mijozlari bilan seminar trening bo'lib o'tmoqda. Treningdan kutganimdan ko'ra ko'proq ma'lumotlarga ega bo'ldim. Bilimlarimizni, olgan motivatsiyamizni yil davomida ishda qo'llaymiz. Bular tashkil qilgan, seminarni olib borganlarga ham rahmat aytaman. Yil davomida bunaqa seminarlarni yana ko'proq bo'lishini tarafdoriman. Akfa sohasida mana 10-15 yildan beri ishlayapmanki, mana buna treninglar bo'lmasdi, endi mana bo'lyapti. O'zimiz ustimizda qanchaga ishlashimiz kerakligini bildik. Qancha ortda qolyapmiz, qancha oldiga intilishimiz kerak. 15 yil og'ida qanaqa biz, hozir qanaqa biz ularni bilib oldik. Yana buna seminarlar ko'p-ko'p bo'lishini xohlaymiz. Albatta bo'lsa, biz oldiga qarab intilamiz. Bizga motivatsiya bo'ladi.